Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar va tengdoshlar. E'tiboringiz markazida til o'rganamiz ko'rsatuvining galdagi soni. Har doimgidek men boshlovchingiz Shohsita siz bilan birgaman. Bu galgi darsimiz ham qiziqarli o'tadi degan umiddaman. Bizni kuzatishda davom eting. Assalomu alaykum. 8TV kanalida til o'rganamiz darslariga xush kelibsiz. Hello. Bugungi darsimizda siz bilan birgalikda past simple mavzusini o'rganamiz. Past simple tense oddiy o'tgan zamon gap boshida subjectni qo'yish orqali yasaladi. Subjectdan so'ng esa verbga ed qo'shiladi. Yoki bo'lmasa fe'lning ikkinchi shakli olinadi. Xo'sh, fe'lning ikkinchi shakli nima ekan deb o'ylanib o'tirganlar diqqatiga. Fe'llarning ikkinchi shakli bu noto'g'ri fe'llar jadvalidagi ikkinchi qator. Bunda past simple'da to'liq va yaxshi gap tuza olish uchun noto'g'ri fe'llar jadvalini yodlash maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki ingliz tilida fe'llar ikkita guruhga bo'linadi. To'g'ri fe'llar va noto'g'ri fe'llar. To'g'ri fe'llar bilan ishlash shunchalik osonki, ularga past simple'da ed qo'shimchasini qo'shish kifoya. Noto'g'ri fe'llar bilan esa qiyinroq. Chunki ularni yodlamasdan ilojimiz yo'q. Masalan, work ishlamoq fe'li. Work. Work fe'lini noto'g'ri fe'llar jadvalidan qanchalik qidirishga, topishga urinmang, ammo u yerdan topa olmaysiz. Chunki work bu to'g'ri fe'l. Agar men ishladim, men kecha ishladim, men 2 kun oldin ishladim demoqchi bo'lsangiz, I worked. Ya'ni work fe'liga ed qo'shimchasini qo'shamiz. Past simple tense'ning ko'rsatkich so'zlari, ya'ni payt bildiruvchi almoshlar. Bularga yesterday, kecha. Last year, o'tgan yili. 2 days ago, 2 kun oldin. 5 years ago, 5 yil oldin. Yoki shunga o'xshash tugagan, allaqachon sodir bo'lib o'tgan va o'tmishda qolib ketgan payt belgilarini kiritishimiz mumkin. Past simple o'tgan zamonda doimiy bajarilgan yoki bir martalik bajarilgan harakatlar uchun qo'llaniladi. Masalan, men kecha do'stlarim bilan uchrashdim. Uchrashmoq fe'li qanday edi esingizdami? Ha, meet. Uchrashmoq. Meet fe'li noto'g'ri fe'l hisoblanadi. Va uning noto'g'ri fe'llar ro'yxatidagi ikkinchi qatordagi shakli met hisoblanadi. Demak, men kecha do'stlarim bilan uchrashdim iborasi quyidagicha hosil qilinadi. I met my friends yesterday. Men kecha do'stlarim bilan uchrashdim. I met my friends yesterday. Noto'g'ri fe'llar ro'yxatini ko'rganimizda eng birinchi qatorda shunga ko'zimiz tushadiki, be bo'lmoq fe'li. Uning ikki xil shakli mavjud: was va were. Bu har ikkala shakl nima uchun qo'yilgan deb o'ylayotganlar uchun. Be, ya'ni hozirgi zamondagi am, is, are fe'llarining o'tgan zamonda ikkita shaklga aylanib qolishi, ya'ni was va were. Ularning talaffuziga yaxshilab e'tibor bering. Was, were. Chunki ko'pincha were'ning talaffuzi where, qayerda, where so'zi bilan adashtiriladi. Buni farqini ko'rish uchun quyidagicha misoldan foydalanamiz. Where were you? Sen qayerda eding? Where were you? Sen qayerda eding? Where were you? O'tgan zamonda nimadir ish harakat qilganingiz haqida ma'lumot bermoqchi bo'lsangiz, fe'lning ikkinchi shaklidan foydalanishni yaxshilab o'rganib oldingiz. Endi quyidagi gaplardan savollar yasashni o'rganamiz. Bu holatda bizga present simple'da bo'lgani kabi yordamchi fe'llar yordamga keladi. Present simple zamonida yordamchi fe'llarimiz do,
va does edi. Ularning o'tgan zamondagi shakllari esa did hisoblanadi. Demak, past simple'dan savol tuzish uchun biz quyidagicha formulalardan foydalanamiz. Did, subject and verb. E'tibor bo'lgan bo'lsangiz, bu yerda verbga ed qo'shimchasi yoki fe'lning ikkinchi shakli qo'llanilmadi. Sabab ingliz tilidagi gaplarga bir martalik o'tgan zamon ko'rsatkichi yetarli. Sen kecha do'stlaring bilan uchrashdingmi? Did you meet your friends yesterday? Sen kecha do'stlaring bilan uchrashdingmi? O'tgan zamonda inkor gap yasash uchun esa bizga xuddi o'sha did yordamchi fe'li yordamga keladi. Ammo bu holatda unga not yuklamasini qo'shamiz. Men kecha do'stlarim bilan uchrashmadim. I did not meet my friends yesterday. Demak, darsimizning amaliy qismiga o'tsak. Hozir sizlar bilan fe'llarning to'g'ri va noto'g'ri variantlarini ko'rib chiqamiz. Noto'g'ri fe'llarga misol. Go. Fly. See. Or watch. Demak, darsimizning amaliy qismiga ko'chadigan bo'lsak, fe'llarning to'g'ri va noto'g'ri variantlarini ko'rib chiqamiz. Quyidagi fe'llar noto'g'ri hisoblanadi va ularning o'tgan zamon shakli bilan sizlarni tanishtirib o'tsam. Go. Bormoq. O'tgan zamonda bu went. Went. Bordim. Borib kelib bo'ldim. Ma'nosida ishlatiladi. Fly. Uchmoq. O'tgan zamon shakli flew. Uchib bo'ldim. See. Ko'rmoq. Saw. Saw. Ko'rib bo'ldim. To'g'ri fe'llarga misol. Work. Work. Ishlamoq. To'g'ri fe'llar bilan o'tgan zamon qanday yasalar edi? Ha. ED qo'shamiz. Worked. Worked. Ishladim. Ishlab bo'ldim. Like. Like. Yaxshi ko'raman. Liked. Yaxshi ko'rar edim. Liked. Visit. Mehmonga bormoq, tashrif buyurmoq. Visited. Visited. ED qo'shimchasini qo'shgan paytda juda ko'pchilikda shunday xato bo'ladiki, ular oxiridagi ED qo'shimchasiga shunchalik urg'u berishadiki, asosiy fe'ldan ko'ra ED qo'shimchasi balantroq eshitiladi. Ammo bu xato. ED qo'shimchasi nomigagina qo'shiladi. Quyidagicha: land, landed, landed emas. Land, landed. Past simple'ning ko'rsatkich payt bildiruvchi so'zlari esingizdami? Kecha so'zi qanday edi? Ha, yesterday. Endi men kecha ishladim gapini tuzishga harakat qilib ko'ringchi. Nima qilamiz? Subject. I. Men ishladim. Ishlamoq fe'li esa work. O'tgan zamonda u worked. I worked. I worked yesterday. Men kecha ishladim. Bu gapimni inkor shakliga o'girsam, men kecha ishlamadim shakli hosil bo'ladi. Ha, o'zbek tilida shunday. Ingliz tilida-chi? I didn't work yesterday. I did not work yesterday. Men kecha ishlamadim. I slept yesterday. Men kecha uxladim. I slept yesterday. Agarda men kimdandir kecha ishlagan yoki ishlamagan haqida savol so'rasam qanday bo'ladi? Ha. Did oldinga chiqadi. Did you work yesterday? Sen kecha ishladingmi? Did you work yesterday? E'tiborli muxlislarimiz shuni payqagan bo'lsalar kerakki, inkor va savol shakllarida men fe'lni oddiy hozirgi zamon shaklida qoldirdim. Chunki ularga inkor va savol shakllarida ikkinchi shakldan yoki ed qo'shimchasidan foydalanish muhim emas.
kerak ham emas. Chunki ingliz tilida gaplarga bir martalik inkor ko'rsatkichi yetarli. Uni ham bo'lsa biz did yordam fe'li orqali ko'rsatamiz. Faol muxlis va muxlisalarimiz uchun o'z olgan bilimlarini tekshirib olishlari uchun amaliy misol. Sen oldingi hafta Komilani uchratdingmi? Bu gapimiz qanday gap? Ha. Savol gap. Savol formasida biz past simple'dan nimadan foydalanamiz? To'ppa-to'ra. Did yordamchi fe'lidan. Demak, sen oldingi hafta Komilani uchratdingmi? Did you meet Komila last week? Did you meet Komila last week? Agarda javob ha, men uchratdim bo'lsa, yes, I met. Yes, I met. Agarda uni hech kim ko'rmagan, hech kim u haqida xabardor bo'lmasa, no, I didn't meet. No, I didn't meet. Yo'q, men uni ko'rganim yo'q. Meet fe'li uchratmoq fe'lini o'tgan zamonda met bo'lishini men qayerdan bildim? Chunki qachonlardir o'tgan zamon fe'llar shaklini yodlab olgan edim. Sizlarga ham buni maslahat beraman. Agarda ularni yaxshilab yodlab olsangiz, past simple, ya'ni o'tgan zamonda gap tuzishga qiynalmaysiz. Va bu bilan siz to'g'ri va noto'g'ri fe'llarni juda ham yaxshi ajrata olish qobiliyatiga ega bo'lasiz. Aziz ingliz tili o'rganuvchilari, bugunchalik siz bilan o'rganganlarimiz shulardan iborat edi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha omon bo'ling. Bye bye. Shu bilan ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi ko'rsatuvlarimizgacha ko'rishguncha xayr.